Assalomu alaykum, BBC'ning bu haftadagi eng sara lavhalari bilan Londondan dunyo dasturimiz yana huzuringizda. Bugungi dasturimizdan o'rin olgan lavhalar. Amerikalik fotograf Iroq va Afg'onistondagi urushlar uchun o'z suratlari bilan kechirim so'ramoqda. Sendan ugina, mendan bugina. Nigeriyada naqd pulsiz savdo qiladigan barter bozoriga safar. Hamda velosipedlar yordamida Zambiya qishloqlari ahlining hayotini o'zgartirayotgan kishi bilan suhbatimiz. Lekin avvaliga ikkinchi haftadirki jahon diqqat markazida turgan Isroil-Falastin mojarosiga. G'azo bo'lgasidan Isroil shaharlariga otilayotgan raketalarga javoban Isroil armiyasi aholisi zich joylashgan g'azodagi binolarni bombardimon qildi. Talafotlar orasida bir necha o'nlab bolalar ham bor. Isroil-Falastin mojarosi oxirgi marta 2014-yilgi qonli janglar bilan yodda qolgan. Ammo bu safar ziddiyat Isroilning ichidagi arab mahallalaridan boshlandi. Keling, bugungi urushga turtki bo'lgan Shayx Jarroh mavzesi ahamiyatiga nazar tashlaylik. O'nlab falastinliklar uylarini yo'qotish xavfi ostida. Bu Sharqiy Quddusdagi Shayx Jarroh mavzesi. Isroillik kelgindilar uylarni egallab olishmoqchi. Yakob, bu sizning uyingiz emas, bilasiz. Mening uyimni o'g'irlayapsiz. Men o'g'irlamasam, boshqasi o'g'irlaydi. Tarixga nazar tashlamoqchi bo'lsangiz, 1876-yilga qaytish kerak. Unda Sefardi va Ashkenazi yahudiylari Shayx Jarrohda biroz yer sotib olishgan. Chunki u muqaddas joy. Va u yerda Shimon Hadzadikning maqbarasi bor. Yahudiylar uylar qurib, arab qo'shnilari bilan ahil yashaganlar. 1948-yil keldi. Odamlar urushdan qochdi. Asosan falastinliklar uylaridan siqib chiqarildi yoki janglardan qochdi. Ammo mavzening sharqidan g'arbiga qochgan kichik sonli yahudiylar ham bor edi. 1967-yilgacha Sharqiy Quddus Iordaniya qo'lida edi. Va u yerda yashagan bu oilalarga tovon to'lanib, Isroilda uy bilan ta'minlangan. Iordaniyaliklar bir tashkilot bilan birgalikda yahudiylarga tegishli bo'lgan yerda ham uy qurishgan. Ular falastinlik qochqinlar uchun 28 ta uy solishgan. Iordaniya hukumati ularga qonuniy yashashga ruxsat berishni va'da qilgan. Ammo 1967-yilgi mojaro barini o'zgartirdi. Chunki Sharqiy Quddusni Isroil ishg'ol qildi. Va vaqt o'tib ba'zi mavzelar yoki unga yaqin tashkilotlar u yerga qaytib eski uylarni sud orqali qaytarish mumkinligini angladilar. Bu egasiz uylar bo'yicha qonunga bog'liq holat. Isroil uni 1950-yillarda kuchga kiritdi. O'sha yahudiy qochqinlar aslida ham qochqindir va uylarni qaytarib olishni da'vo qilish huquqiga ega. Ammo ular u yerda yashagan oilalarning merosxo'rlari emas. Mana shu joyi siyosiylashgan. Shayx Jarroh falastinliklar mavzesi. Aholining eng katta qismi falastinliklar. U eski shaharga yaqin joylashgan. Gap bu yerda kelganda yahudiylarning o'ta mutaassib qatlami haqida ketyapti. Ular atayin o'sha yerda yashashga intilyapti va Quddus bir kun Falastin davlatining poytaxti bo'lishini bartaraf qilishmoqchi. Aholi ko'chirishlar ortida siyosiy sabablar bor deydi, ammo Isroil hukumati bu masalani sudlarning vakolatida demoqda. Isroil qonunlari doirasida ular juda ojizlar, chunki ular Isroil fuqarolari emas, Falastin fuqarolari ham emas, chunki Falastin davlati tan olinmagan. Bu hududlarga egalik tarixi yahudiylarga borib taqaladi. Menimcha, bunga qarshi chiqadiganlar kam. Ammo bugun u egalik borasidagi juda nozik muammoni tiriltirdi va qonun jihatidan Isroil unda kuchli mavqeda emas. Chunki Quddus sharqi va g'arbidagi uylarga haqli bo'lgan o'ta kam sonli yahudiylarga qarshi tarzda Isroilning ichida va Quddus g'arbida o'z uylariga da'vogarlik qiladigan 100 minglab falastinliklar ham bor. Isroil qonunlarida 1948-yilgi Arab-Isroil urushida boy berilgan uylarga da'vogarlik qilishda falastinliklar teng huquqli emas. Falastinliklar va Isroil qo'shinlari o'rtasida zo'ravonlik kuchayar ekan, Isroil Oliy sudi ko'chirishlarga taalluqli qarorini kechiktirdi.
Agar sud ko'chirishlarni qonuniy deb topsa, Shayx Jarroh ahli yana qochqinlarga aylanadi. Qo'rqinch to'la chehralar, bo'shab qolgan sinfxonalar va harbiy ayollar o'rtasidagi go'zallik tanlovi. Iroq va Afg'onistondagi urushlarning bu va ko'plab boshqa lahzalariga guvoh bo'lgan amerikalik suratkash ilk marta o'z suratlarini bir kitobga jamlab chop qildi. Peter Van Aktmail bu kitobi bilan urush uchun kechirim so'rashni istashini aytadi. In 2001, I think Americans thought we got a Mening fikrimcha 2001-yili amerikaliklar shunday o'ylashgandi. Biz ekstremist terrorchilarni bizning zaminimizga qayta hujum qilmaydigan qilib qo'yamiz. Ammo oqibatlar qanday bo'lishini aksar amerikaliklar tasavvur qila olganlari yo'q. Mening bu ishim bir amerikalik sifatida urush uchun kechirim so'rashdir. Men Peter Van Aktmaelman. Kitobim Urush uchun uzr deb nomlanadi. Men urushni suratga tushirishni 2006-yili Iroqda boshlaganman. Bu mojarolar e'lon qilgan raqamlarimizdan ancha ko'p qimmatga tushdi. We hardly knew a face or a name. Biz urush paytida uchrashgan odamlarning yuzlarini, nomlarini deyarli esla olmaymiz. Men uchun urushning narigi tarafidagilar muhim edi. Ya'ni chin urush qurbonlari, jang o'rtasida qolib jabr chekkan oddiy iroqliklar va oddiy afg'onlar. Whenever I'm photographing, qayerda tasvirga olsam, surat bu insonlarning kundalik turmushi haqida hikoya qilsin degan xayolda bo'lganman. When I heard about Mosulga borishimdan oldin universitet binosi yer bilan yakson qilinibdi deb eshitdim. Sinfxonalar Amerika sinfxonalaridan farq qilmas, ular bo'm-bo'sh, devorlar kuyib, kul bo'lgandi. Bu surat ko'prik bo'lishi mumkin deb o'yladim. I thought these are pictures that could kind of bridge a gap. Seemingly boring scenes have always interested me. Bir qarashda zerkarli ko'ringan sahnalar menga doim qiziq bo'lgan. Misol uchun Amerika Senatining qizil yog'ochli xonasi. Bu yerda maxsus qo'mita Amerika harbiylari uchun byudjetni ma'qullayapti. Yoki urushning ayol faxriylari to'plangan mehmonxonadagi surat. Ular go'zallik tanloviga yig'ilishgandi. Bu tanlov ham faxriylarni ruhiy zarbadan chalg'itish maqsadida tashkillashtirilgan edi. Bu narsalar Amerika qanday qurbonliklar bergani va ortida nimalarni qoldirgani haqida ham tasavvur beradi. Some photographs in the book of Jenny Taylor who's the Kitobda Afg'onistonda halok bo'lgan Brent Taylorning bevasi Jenny Taylor fotosi ham bor. U eri uchun qabr tosh tanlashga borgan. Qabr toshni o'lchashdek oddiy bir ish, ayni paytda juda ta'sirli, qayg'uli ma'noga ega. Kitobga teleekranlardan olgan suratlarimni ham kiritganman. Jumladan har bir prezidentning urush yakuni haqidagi e'lonlari. Men bu nutqlardagi bugun bema'ni ko'rinadigan, ammo yakuniga yetkazilmagan bayonotlarni tanlab oldim. Kitobim urushda yakun yasayotgan yangi prezident davrida nashrdan chiqyapti. Albatta, biz uchun urush tugagani bilan afg'onlar uchun, iroqliklar uchun urush nihoyasiga yetgani yo'q. Balki bu ibtidoning intihosidir. Nimalarni bosib o'tishga to'g'ri kelishini hech kim bilmaydi. Pul barcha muammoga yechim deb o'ylasangiz, Nigeriyadan tayyorlangan mana bu lavhamizni ko'ring. Mamlakatning Xoch daryo shtatidagi bir elat o'z bozorida oziq-ovqat mahsulotlariga naqd pul yo tanga bilan emas, balki qo'lidagi boshqa mahsulot bilan to'laydi. Lavhani tomosha qiling. Bu Janubiy Nigeriyadagi Esuk Muba qishlog'i. Bu yerda hamon pul o'rniga ayirboshlash uslubida savdo qilinadi. Bozorda mahalliy sabzavotlardan tortib, ro'zg'orga ishlatiladigan hamma narsani ayirboshlash mumkin. Barter uslubidagi savdo qishloq ahliga ajdodlardan meros bo'lib o'tib kelmoqda. Bolaligimdan beri ota-onam bilan shu bozorda ayirboshlash orqali savdo qilamiz. Ha, menga bering, siz buni oling. No good. Please take it.
Tartib mukammal emas, ammo mahalliy sotuvchilar uni foydali deyishadi. Menga nima berishsa hammasini olaman. Yaxshi bo'lmasa qoldiraman. Buning biz, onalar va farzandlarimizga foydasi tegadi. Ular kassava va shirin kartoshka olib kelishadi. Uni baliq va qisqichbaqiga ayir boshlaymiz. Sotib olishga pulimiz yo'qligi sabab ayir boshlaymiz. Doim barter orqali savdo qilamiz. Bozor shanba kunlari faqat bir necha soat ishlaydi. Oldimizda turgan muammo shuki, bozor ko'p ochiq turmaydi. Bozor ertalabdan kechgacha ishlashini istardim. Bozor shuningdek jamoa madaniyatini asrab avlodlarga yetkazishda qo'l kelmoqda. There's nothing like emphasizing and affirming. Madaniyatni asrash va mustahkamlashdan yaxshi narsa yo'q. U pul keltiradigan savdo tashkilot kabi gullab yashnamasligi mumkin. Biroq u bizga va farzandlarimizga pul hamma muammoga yechim bo'lmagan zamonlar borligini eslatadi. Afrikaning boshqa davlati Zambiyaga o'tsak, shaharlarda oddiy ko'rinadigan narsalar qishloqlarda ba'zida yetishib bo'lmaydigan bir orzudek tuyuladi. Afrikaning qishloq joylarida agar mashinangiz bo'lmasa va yo'llar yomon bo'lsa, hosilingizni bozorga olib chiqish yoki maktab yoki kasalxonaga yetib olish qiyin bo'lishi mumkin. Xo'sh, velosipedlar bu muammoga yechim bo'la oladimi? Zambiyalik bir faolga ko'ra, bo'la olar ekan. Janubiy Zambiyadagi bu qishloq ahli nimani bayram qilyapti deysiz? Ular hozir sotib olgan velosipedlarni nishonlayapti. Bu chekka tumanlardagi daromadi past aholiga arzon velosipedlar sotish tizimi orqali amalga oshmoqda. Velosipedlarning yordami katta bo'layotir. Anik Lubinda mol boqadi. U sutini 7 chaqirim uzoqlikdagi omborga piyoda tashirdi. Ammo hozirda velosiped sabab vaqti unumli bo'lyapti. U endigina sog'ilgan sut keltirgani uchun ham ko'proq pul topyapti. Oldin oyiga o'rtacha 9-13 dollar topardim. Endi esa 45 dollardan ko'p olyapman. Endi mahsulotimni bozorga olib borish uchun velosipedim ham bor. Shuning uchun ham pulim ko'paydi. Hayotim ham o'zgardi. Velosiped bilan qo'shib mobil telefoni ham beriladi. Keyin kichik to'lovlarni mobil puldan to'lash mumkin. Bu bir yil davomida oyiga qariyb 10 dollardan tushadi. Bu Wilson Lungunining g'oyasi. Uning mashinasi ovloq qishloq joyida buzilib qoladi. Velosipedchi tomonidan qutqarilgandan so'ng ularning naqadar ahamiyatli ekanligini tushunib yetadi. Bilasizmi, shaharda oddiy qabul qilinadigan narsalar qishloqlarda yetishib bo'lmas orzu. Meni boylar va kambag'allar o'rtasidagi bo'shliqni qanday to'ldirsa bo'ladi degan savol qiynab kelardi. Zambiya qishloq aholisining 83% yaxshi yo'llardan 2 chaqirim uzoqlikda yashaydi. Shuning uchun ishonchli velosiped maktab yo'lini qisqartirishi va odamlarni shifoxonalarga tezroq yetkazishi mumkin. Wilson shu vaqtgacha 600 dan ortiq velosiped sotdi. Talab juda katta. When we are arriving with a car, mashina bilan yaqinlashayotganimizda ular bizga qarab yugura boshlashadi. Atrofimizni o'rab olib baqirishadi va kuylashadi. Bu juda ajoyib. Keyin velosiped nimalarga qodirligini his qilasan. U qishloqda kimningdir hayotini saqlab qolishi mumkin. U ko'plab imkoniyatlarni kashf qilish uchun katalizatordir. Ajoyib g'oya. Tabiat uchun ham yaxshi. BBC qarorgohidan dunyo dasturimizda bugunga ana shular. Bu ko'rsatuvimiz va ko'plab boshqa lavhalarimiz, xususan O'zbekistonga oid video lavhalarimizni ijtimoiy tarmoqlardagi BBC Uzbek sahifalarida tomosha qilishingiz mumkin. Veb sahifamiz bbcuzbek.com. Dunyoda yana ko'rishguncha, xayr.